Sizga man birinchi cheksiz xursandchiligimni aytmoqchiman. Farzandim shu yerdan farzandli bo'lib chiqib ketdi. Mana hozir 10 oylik bo'lyapti. Oilasiga siz tufayli quvonch kirdi. Bundan xursandman. Sizni asli katta qizim topgan. Uni ham farzandi hozir mana 6 oylik bo'lyapti. Shu sababmi man sizni yana qidirib keldim. Amma sifatida jiyanimni olib kelgandim, chunki jiyanim tuxumdoni olingan deb bizga tashxislar berildi. Namanganda biz apparatlarga tushganmiz. Haqiqatda tuxumdon olib tashlangan ekan degan xulosa beriluvdi. Keyin Nozaxonga ixlos qilib eshiklardan kirib kelsak, biz qaytadan tug'ilganday bo'ldik, chunki qiz bola yana qayta tug'ildi. Nimaga ular, ya'ni o'zlari bizni bunaqa o'zi xulosamizni ham ko'rmadilar, operatsiya qog'oz xulosamizni, operatsiya xulosasini eshitgani ham yo'q Nozaxon bizni. Keyin mana haqiqatda ham apparatda ikkita tuxumdon, ikkalasi ham saqlangan, o'ng tuxumdon ham, chap tuxumdon ham saqlangan holatda o'z ko'zlari bilan mana shu apparatlarda ko'rib, mana rasmgacha olib ko'rsatib qo'ydilar. Bunaqa xursandchilikni endi kim bilan bo'lishamiz? Hammani bilan bo'lishmoqchimiz. Onalik baxtiga erishtirishga sabab bo'ladigan, tushkunlikka tushgan insonlarga kayfiyatini ko'taradigan shifokorlarimiz umrlari uzoq bo'lsin.